Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli do'stlik Alloh Karimov fondini qo'llab kelayotgan, ihson qilayotgan, ko'plagan muhtoj oilalarga yordam berayotgan Belishin mehribon insonlar. Birodarlar, bugun yana video qayrilib qilishlikka majbur bo'ldik. Sababi Halilova Oynisoyaga tezlik bilan yordam kerak. Birodarlar, ko'plagan videolarimizga befarq emassizlar va bu videomizga ham befarq bo'lmasligingizni so'raymiz. Hozirgi vaqtda Oynisoyani holatlari juda ham og'ir. Seryoz pecheni bilan og'riyaptilar. 3 ta farzandlari bor. Operatsiyaga 30 ming dollar pul kerak. Hozir turmush o'rtoqlarimiz yonimizga keldilar. Kelib o'z holatini aytib tushuntirdilar. Hozir aytib beramiz batafsil. Assalomu alaykum. Aka-ukalar, opa-singillar. Shu Halilova Oynisani kuyov bo'laman. Mana shu 3 yildan beri shu gepatit jigar bo'yicha og'riydi. Mana oxirgi payt shishib, qorniga suv to'lib srochniy operatsiya qilishga majbur bo'lindi. O'shanga Indiyaga направление bo'lgan. Birodarlar, insonlarga yordam beryapmiz birgalikda. Oralarimizda yaxshi insonlar ko'p. Qo'limizdan kelganicha yordam qilamiz. Qo'ldan kelganicha tarqataylik boshqa. Agarda biz pul bilan yordam qila olmaydigan bo'lsak, biz tarqatganimiz sababidan inson beruvchi birodarlarimizni bir xabardor qilib qo'yishimiz mumkin. Iltimos qilamiz sizlardan videomizga befarq bo'lmanglar. 30 ming dollar katta summaligi uchun o'zlari qullari yetmaganligidan murojaat qilib keldilar. Alloh taolo albatta mukofotini beradi inshaalloh. Musulmonlarga birodarlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.